bizga nisbatan ekranimizni chap tomonida bir tomonlama qovuq siydiknay refluksi foto tasviri ko'rsatilgan mana bemor peshon qilgan payt siydikning siydik nayri orqali buyraklarga qaytib chiqishi o'ng tomonida esa xuddi shu xastalik ikki tomonlama jarohatlangan tasviri ko'rsatilgan qovuq qovuq siydik nayi refluksining foto tasviri hamda video tasviri operatsiya paytida olingan bu foto tasvirda mana siydik nayi teshigi kengaygan xuddi video tasvirni ko'rishingiz mumkin qovuq siydiknayi refluksini ustyanin holati ya'ni kengayib ochiq turibdi bu o'ng tomon xuddi shu holat bilan jarohatlangan chap tomoniga o'tganimizda chap tomon siydik nayini ustyasi ham mana kengayib ochiq turganini guvohi bo'lamiz xuddi shu qovuq siydiknayi refluksining endoskopik operatsiyasi tixsiz kesinsi yuqori texnologiya davolash usullari sizga tasvirlarni ko'rsatyapman mana shu ustyani ostiga igla ukol qilinib объем hosil qiluvchi gel dam plyus bilan shu teshik me'yorigacha toraytirib yopiladi agarda sizning farzandingizda qovuq siydikna refluks aniqlangan bo'lsa u holda darhol bizning markaz shifokorlariga murojaat qiling malakali shifokorlarimiz farzandingizga yuqori texnologiyali tixsiz kesimsiz hech qayerini kesmasdan endi urologik davo usullarini qo'llagan holda farzandingizni shifo topishiga yordam beradi harakat biz aziz shifokorlardan o'ylaymizki yaratgan shifosini beradi albatta